Mani o'zimda bo'lgan, sizda ham aniq bo'lgan. Ну как, вам нравится? Да, все очень красиво, спасибо. Bundan примерно 11 yil oldin manda bo'lgan. Hali vizajist emasdim, lekin aniq bilaman, sizda ham shunaqasi bo'lgan. Ayniqsa salonga ketayotganda pulni eringizdan olib ketgan bo'lsangiz, hozir chiroyli bo'lib qaytaman deb, tamom, 2 oy uyingizda faqat shu haqida gaplashasizlar. Women. Qizlar, umuman olganda bunaqa holatga umuman tushmasanglar ham bo'ladi. Bittagina makiyaj puliga butun umr makiyaj bilan bog'liq muammoni unutinglar. Bir marta mani onlayn kursimni sotib olib, butun umrlik доступ bilan kursdan mazza qilib foydalaninglar. Har kuni har xil makiyaj qilinglar. Teringlarga mos tushadigan barcha kosmetikalarni tanlashni o'rganib olinglar. Кисть tanlashni o'rganib olinglar va har doim hamma joyda o'zgalar yordamisiz ideal makiyajda yurishingiz mumkin bo'ladi. Go'zalim, ko'z atrofingizda to'q aylanalar makiyajingizni ideal chiqishiga xalaqit berayotgan bo'lsa, bugun ularni mutlaqo sezilarsiz qilib yopishishni o'rgataman sizlar uchun. Salom, go'zalim, endi sizda тень tanlash bilan muammo bo'lmaydi. Paletkadagi pudrani olib, ochiq qolgan mana shu qismimga pudra qilaman. Qizlar, ko'z ostida pudra qilayotganimizda konsiler yoki тоналка lar yig'ilib qolgan bo'lishi mumkin. Tashqaridan ichkariga qarab bitta yurib yuboramiz, mana bunaqa qilib, va pudrani ham orqadan oldiga qarab olib kelamiz, mana shunaqa. Kurs narxi 1-iyungacha atiga 400 ming so'm. Hozirgi chegirmaga ulgurib olishingizni tavsiya qilaman, chunki kurs narxi faqat va faqat oshib boradi.